yosh avlod tarbiyasida yo'l harakati xavfsizligiga oid bilim va ko'nikmalarni shakllantirish muhim ahamiyat kasb qiladi bu borada bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarini oldini olish bo'yicha buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan ham bir qancha tadbirlar amalga oshirilmoqda ayniqsa yoz mavsumi boshlanishi bilanoq maktab va maktabgacha yoshdagi bolalarni dam olish oromgohlariga joylashtirish boshlanadi bugungi kunda buxoro viloyati hududida o'n bitta statsionar va bir yuz to'qqizta maktablarda kunduzgi oromgohlar tashkil etilgan bu buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tashabbusi bilan buxoro viloyati peshko tumanidagi yoshlik bolalar oromgohiga vatanparvar tashkiloti romitan tuman o'quv sport texnika klubi bilan o'zaro hamkorlikda bolalar orasida harakat xavfsizligi qoidalariga amal qilish madaniyatini oshirish maqsadida yangicha targ'ibot usuli tashkil etildi boshqarma xodimlari endilikda olis hududlarda joylashgan oromgohlarda bunday ko'chma avtomaydonchalar bilan tashrif buyurishmoqda to'rtga besh hajmli mazkur ko'chma avtomaydoncha avtoyo'llar chizmasiga ega maydon bo'lib yo'l belgilari svetofor maketlaridan iborat targ'ibot ishtirokchilari bu yerda harakatlana turib qoidalar haqida to'liqroq tasavvurga ega bo'lishadi bu kabi targ'ibot maydoni ayniqsa maktab o'quvchilari qishloq yoshlarining katta yo'llarda harakatlanish xavfsizligi qoidalari haqidagi bilimlarini oshirishga qo'l keladi mana bugun bizani yoshlik oromgohida yuz nafar hozirgi kunda bolalar tarbiya topyapti mana ichki ishlar xodimlari tomonidan bugun bizaga yo'l harakati qoidalariniga amal qilish bo'yicha bular mashg'ulot o'tkazib berishdi bu mashg'ulot manimcha bolajonlarimiz hayotida juda ham katta as qotadi yoshlikda mana shunday yo'l qoida harakat qoidalariga amal qilish ularni o'rgatish bizani hozirgi dolzarb vazifalarimizdan biri hisoblanadi o'ylaymanki <laughs> bunaqa mashg'ulotlarni bunaqa darslarni doimiy tarzda olib borilishi ana shu bolalarimizga menimcha katta foydasi bor oromgohda -ta tashkil etilgan mazkur tadbirda yo'l harakati xavfsizligi xodimlari ishtirokchilari bilan turli savol javoblar viktorina o'yinlari ham tashkil etildi bundan tashqari bolalar uchun maxsus tayyorlangan video rolik namoyish etildi bu ham bolalarning yo'l qoidalari haqida bilimlarini mustahkamlashga xizmat qildi targ'ibotning bunday yangi usuli kelgusida viloyatning barcha tumanlaridagi oromgohlarda o'tkazilishi rejalashtirildi yoshlikda olingan bilim toshga o'yilgan naqshdir degan naql bekorga aytilmagan albatta oromgohlarda olib borilayotgan bu kabi profilaktik tadbirlar yoshlarimizning yo'l larda harakatlanganda yo'l harakati qoidalariga rioya qilish borasidagi ko'nikmalarning oshishiga xizmat qilish bilan ahamiyatli bo'lmoqda bir so'z bilan aytganda ertamiz kelajaklari bo'lmish yosh avlodni asrash va avaylash har birimizning insoniy burchimizdir